Hurmatli Samarqandliklar, ishonch do'konlari tarmog'i endi sizning shahringizda. 6-noyabr soat 12:00 da tantanali ochilish marosimiga barchani lutfan taklif qilib qolamiz. O'zbekiston xizmat ko'rsatgansiz Alisher Fayz hamda xonanda Botir Qodirovning qo'shiqlaridan bahra olib, qimmatbaho sovg'alarga ega bo'laman desangiz, marhamat keling. Qaytgancha sovg'alarni shaxsan o'zim topshiraman. Barcha ma'lumotlarni 73 kod bilan 515-22-22 telefon raqami orqali olishingiz mumkin. Ishonch orzularingizni ro'yobga chiqaradi. Labbay. Ishonch do'konlar tarmog'i ishladi. Ha, ochilishga biz tayyormiz. Sizchi?